Assalomu alaykum, xush kelibsiz Risolat. Alaykum assalom, men yaxshimisiz? Rahmat, ko'rib xursand bo'ldim. Rahmat, taklif qilganingizga men taklifimizni yo'q demaganingiz uchun rahmat. Bugun bilasiz, siz bilan muvaffaqiyatga qanaqa erishganingiz bo'yicha azgina suhbat olib boramiz, chunki hozirgi kunda yoshlar orasida juda o'sib kelayotgan, o'zingiz yoshingizga nisbatan yoshlar orasida juda muvaffaqiyatga erishgan qizlardan, ayollardan bittasi hisoblanasiz. O'zim ham sizni juda qiziqib kuzataman. Xuddi serial ko'rgandek ko'rib o'tiraman aytganingizni, storieslaringizni, shuningdek reelslaringizni hamda podkastlaringizni. Mani bilishim bo'yicha oldin bu sohaga kirib kelishingizdan oldin boshqa professiyada ham ishlagansiz va nima sabab bo'lgan professiyangizni o'zgartirib bu sohaga kirib kelishingizga? Bu sohaga kirib kelishim o'zi qanaqa bo'lgan? Men yoshligimdan Instagram juda yaxshi ko'raman. O'zimni hayotimda bo'lishi, o'ylagan fikrlarimni birovlarga yetib berishi, gaplashishi, muloqot qilish juda yaxshi ko'raman. I Instagram ochilibdiki, men Instagramga registratsiya qilganman. I Instagramda qanaqadir aktiv bo'lganman. Hali hech kim Instagram haqida bilmagan paytlarda ham, hamma hali Odnoklassniki da, shunday sotsial sheytlarda o'tirardi yoki ko'proq Facebookda o'tirishardi. A men o'sha Instagramda o'z faoliyatimni boshlaganman. 2014-yil registratsiya qilganman. Birinchi Instagram menimcha o'zi o'sha paytdan ochilgan. Bu paytda даже bilasizmi, Instagram shunaqangi platforma ediki, retrika bo'lardi. Bizda приложение, eslaysizmi, to'rttali rasmlarga tushunardi, filtr qilinardi. Xuddi o'shanga o'xshagan programma edi. O'tda hali hech kim hayotini bo'lishishni o'ylamasdi. O'tda hamma rasmni obrabotka qilishga harakat qilardi, faqat shu edi. Keyin sekin-sekin Instagram rivojlanish boshladi, o'z obnovleniyalarini qo'shdi. И ondan keyin o'sha sekin-sekin mashhurlikka erishdi bu sotsial sheyt. Ну, o'sha paytdan beri men foydalanaman Instagramdan. Esimda bor, Robiya degan o'rtog'im ochib bergan birinchi profilimni o'sha paytdan beri даже ishonasmanmi, Selena Gomez, mana shunaqa juda ham mashhur odamlar, mashhur odamlarga kommentariy yozsiz, u payt yozardi. Shunaqa javob berishardi Instagramda. Shunaqangi kamiydi-da, xolisi. И o'sha paytdan beri qiziqib, yurg'izib yurganman. Но professionalni bu blogimga blog bo'lib qarashimga bir shu 2019-yilda boshlaganman. U payt o'zim aytganingizdek boshqa ishda ishlaganman. O'zim qilmagan ishim qolmagan. Hozir men gapirib beradigan bo'lsam, mana juda uzoq bu podkast bo'lib ketadi. Anchamcha ish qilganman. Birinchilardan Instagramda biznes qilganman ham, chunki hali hech kim biznes profil ochib, xizmat ko'rsatishini Instagram orqali sotmasdi. Men o'sha xizmat ko'rsatishimni ham sotganman. Yaxshigina klientlar olganman. Haligacha meni tanishadi, eslashadi u sohalarimda ham. Magazin ham ochganman, internet magazin ham ochganman. Instagramdan daromad qilib kelganman. И o'sha parallelni Instagramdan o'zi pul topib yurganman, o'sha bizneslarim bo'yicha. И o'shani orasida men ishga kirganman, chunki men kollejni bitirganman и уже o'ylaganman, что menga официальный ish kerakdi. Bu ishga kirishim ham qanaqa bo'lgan, bilasizmi? Anu o'zimga o'zim vizif bo'lganda qiziq bo'lgan. Gap даже pulidan emas, menga o'sha qiziq bo'lgan. Sistema o'tda qanaqa ishlaydi? Men o'zimni o'tda qanaqa ko'raman? Qanchalik darajaga chiqa olarkanman deb. И даже o'sha men eslayman, prям aniq suhbatga kelganimda Sanjar aka meni hozir o'tda pavon generalni direktor, так o'sha paytda strategik direktor suhbat qilganlar o'zlari. И o'shanda necha pul oylik xolovas deganlarda, adashmasam bir 8 million mo shunaqa deganlar. Albay meni tanlayotgan ishimga 800 ming so'm berishardi. Bu payt qaysi yilda bo'lgan? 2019 pomonida, 2019 boshlarida shunaqa ishga kirmoqchi bo'lganman, 800 ming berishardi. A men chunki o'zim ham normal pul topardim-da, menga misol uchun joy o'tib puli qiziq bo'lmagan. Sotsetdan savdo sotiq bo'yicha. Savdo sotiqda men o'zim o'sha ishlarim bor edi. И ularni o'sha ko'rsatganman aytganman. И men o'zi umuman ishga kirishim qanaqa bo'lgan? Ishga kirayotganda men laboratoriyaga ishga kirmoqchi bo'lganman. O'zim yaxshi ko'raman qon analiz. O'zi soham polnosti meni Barovskiyni bitirganman, laborantka. И men o'zim qiziqib yaxshi ko'rib o'sha ishga kiraman deb borganimda o'sha yerda Nargiz opa degan ayol bo'lardilar ichkarida. Anaqa ichkar bo'lmas u payt, Adil Kadirov bo'lardi. И o'sha momentda meni ko'rganlarda Risolat laboratoriyada ish yo'q hozir deganlar, bitta qizimiz dekretga chiqib ketadi. O'shanda sizni olishim mumkin deganlar, lekin menga rezumeingiz yoqdi, tillarni bilarkansiz, bo'y bastingiz bor ekan, husningiz bor ekan. U payt bir hijobda ham emas edim, anu такой sochlarimni yo'qligiga qaragan o'sha современный qiz bo'lganman. И aytganlar, kelmaysiz administratsiyaga olaman, registraturada kasallarni, o'sha bemorlarni ro'yxatdan o'tadigan, o'tkazadigan inson bo'lasiz deganlar.
Men qarishov deganman, keyin shunaqa suhbatga kirganman, suhbatda mana shu oila haqida gaplashganmiz, keyin daj ishonasizmi? Meni oiligim necha pul deb ham so'ramaganman. Shunchalik menga qiziq bo'lmaganda, i menga o'tta zo'r motivatsiya bo'lgan, karyerani rost ko'rsatib berishgan. Sen birinchi mamnaqa bo'lasan, keyin mamnaqaga ko'tarilasan, keyin starshi bo'lasan, keyin mamnaqa deyshga, menga o'sha qiziq bo'lgan. Qancha vaqtda men shu narsani bosib o'tarkanman, qancha darajagacha chiqar ekanman. I shunaqa qilib xullas ishlaganman, o'tta juda ham tez ko'tarilganman, juda ham tez boshliqlarning nazariga tushganman. Chunki rostdan ham nima ish qilmay, hamma narsani yaxshi qilishga harakat qilaman. Ya'ni perfeksionizm kasalligim bor, ideal qilishga harakat qilaman любой sohada. Bugun bu sezildi. Sezildimi? Vaqtida kelganingizda. Yo, o'zida u taraflar men juda perfeksionistman. Aqa hech qachon uchrashuvlarga o'z o'tib ketgan bo'lsam, vaqtida borman, kech qolmayman. I xullas, nima ish qilsam ham hamma narsani yaxshi qilishga harakat qilaman. O'sha yerda ham shunaqa ishlaganman, tez ko'tarilgan. 1.5 oy ichida adashmasam starshi uje registrator bo'lganman, keyin uje menejer bo'lganman. Keyin bizda shunaqa bo'lganki, ishxonada HR atdelini, HR departamentini yo'lga qo'yishmoqchi bo'lishgan. HR hali ham uncha odamni tushunishmaydi. Shu HR bu ishga yollab, ishchini motivatsiyasini yo'lga qo'yib, tam ishchini to'g'ri anaqa qilib, statistik srokdan o'tkazib, adaptatsiya qildirib, keyin o'sha team buildingni qilib, pasharaj qilib, kerak bo'lsa bo'shatadigan ham, plus kadrni topib joyiga qo'yib beradigan odam deb. Shunaqa departamentni yo'lga qo'yishmoqchi bo'lishgan, i o'shanda uje golosovanie qilishgan, har bitta atdel o'zining menejerini bergan, mana laboratoriya uje menejer bo'lib ketgan edi o'sha payt, mana ham o'z biligi taqdim etishgan, i o'shanda golosovanie bo'lgan, внутренний, Roshaniki degan oka bilan, men prям tengma-teng chiqib qolganman, либо ular tanlashlar kerak bo'lgan, либо meni, keyin men o'zim haqimni aytib berganman, nima qanaqa, i keyin men tanlashgan, ish qilib shunaqa qilib noldan o'tdi. Yana bitta qiz bilan HR departamentini yo'lga qo'yganmiz. Noldan hozir ham eslayman, tam anaqa stoykalar qildirganmiz, iltimos qilib, rezyumelar to'ldiradigan joylar qilib, zo'r har xil interesli joylarga объявлениелар berish o'ylaganmiz, tam ko'chalarga, standlarga yoki flyerlar qilib tarqatib, ishga xullas juda katta o'pit olganman, o'tdi, zo'r ishlaganman, juda qattiq hurmat qilaman ishxonamni, yaxshi ko'raman. Xo'jayinlarim ham hozir ham borsam juda iliq kutib olishadi, juda yaxshi ko'rishadi. I vot shunaqa qilib o'tda ishlaganman. Но o'sha определённый qanaqadir moment kelgan. O'zi shaxsiy o'zimda ham i o'zi karyeramda ham уже anchagina o'sganman, tushunib yetganman, yo'q, bo'ldi, men ketishim kerak deganman. Lekin ishonasizmi, o'sha deyman, aytganman o'zimga, va'da qilib aytganman. Risolat birinchi va oxirgi kimdir qo'lda ishlagan ish mash bo'ladi deb. O'shatdan chiqib manki oyog'imni bilan parogini bosganmanki, aytganman o'zimga hech qachon boshqa ishlamaysan birovni qo'lida deb. Qiynalsang ham, siqilsang ham, ezilsang ham, boshqa qilsang ham, qiyinchilik bo'lsa ham o'zingga o'zing ishlaysan deganman. I o'shanda uje menda variantlarda shu blogimni rivojlantirish, ekspertga aylanish i o'zim ustimda ishlab, shu blogimni kattalashtirib, shu obrazovaniyaga o'tib ketish bo'lgan. I shunaqa qilib men polnosti blogimga o'zimni baxshida etganman, kontentlar qilganman. Bu blog ham bu blog holatiga kelgunigacha ancha yo'llardan bosib o'tgan. Food blogerlik ham qilganman. Prям ovqatlar pishirib, men tasavvur qilasiz. Osha qiz. Da, juda shirinqat qilaman, lekin rostdan ham prosta hozir ancha vaqtim yo'q. Nu, ovqatlar pishirib, o'shalarni balkim kimdir eslayram o'sha paytda meni kuzatgan, ovqatlar qilib, o'shalarni retseptini olib, joylarda montajlar qilib i food blogerlar ham qilganman. Keyin undan keyin obzorlar ham qilganman. Kafe, restoranlarni obzorini ham qilganman. I keyin sekin-sekin уже bu yo'nalishga o'tib ketib, уже prodyuserlar bilan ishlab, уже sekin-sekin keyin komandamni kattalashtirib, polnosti digital sohaga o'tib ketganman. Tushunarli, qarang. Hozir ishdan ketar chog'ingizda aytasizki, qat'iy qaror qilganmanki, boshqa hech kimga qo'lida ishlamayman deb. Bunga biror sabab bo'lganmi yoki nimadir og'riq bo'lganmi? Nima uchun shunaqa sabab xulosaga kelgansiz? Yo'q, qanaqadir bir og'riq deya olmayman. O'tta kichkina-kichkina juda ko'p sabablar bo'lgan. No, lekin men o'zi qonim anu tegi bilardim liderligimni. Chunki aytaman, o'zim ham ishlaqlardim, bizneslarim bor, proyektlarim bor edi. И lekin lider bo'lsam ham podchinatsiya qilishni ham bilardim. Men shu xo'jayinimman, bo'l bo'ysunishim kerak, nima desa xo'p deyishim kerak degan narsa bo'lardi menda. Men o'sha narsa menga yoqmagan o'sha. Ha. Uje o'zim aytganman, ha, bo'ldi, tushundim, mana qanaqa ekan ishchi degani, mana qanaqa bo'lar ekan, mana qanaqa ekan deb. Lekin bitta momentda tushunganman. Men balkim bu noto'g'ri edi. Men balkim bunaqa fikrlashim noto'g'ri edi, bilmadim, lekin
hiç kaçan birovga ishlab boy bo'lmaysan deb o'ylaganman. Agar foiz deb bo'lmasa, albatta sen qanaqadir proyekt qilsang, birga sen unga ishchi bo'lasan, sen o'shanda foiz olsang-da qanaqadir balkim katta daromadga chiqarsan. Lekin ishchi bo'lib turib, sen uni boyishiga yordam berishing mumkin, korxonani yoki u odamni, lekin o'zing hech qachon boy bo'lmaysan. Tajriba uchun kelish mumkin-da. Tanishish uchun, networking uchun, tanish bilish orttirish uchun no boyish uchun emas deb tanasan. Shu narsa tushunib yetganman. Balkim bilmadim, birovlarning qo'lida ishlab boyayotganlar ham bordir. Lekin halolini men to'g'risi o'zim ko'rmaganman tajribamda. O'zim ham halol birovning qo'lida agar shu foizga bo'lmasa, oylikka boyib ketadi deb o'ylamayman. Shu fikrimdaman. Yo, shu fikr meni как бы o'sha moment shu qarorni qabul qilib o'sishimga sababchi bo'lgan. Tushunarli. Qarang, mana shu joyda ikkita savol tug'ilyapti-da menda. Ishga kirgan paytingizda pul sizga ahamiyati bo'lmagan. Keyinchalik mana aytyapsizki, boy bo'lmaydi, ya'ni yaxshi daromadga chiqib bo'lmaydi deyapsiz. Bugungi mavzuimiz ham o'zi pul haqida-da. O'sha paytda sizga pulni unchalik ahamiyati bo'lmagan, asosiy ahamiyat tajriba bo'lgan, o'sish bo'lganda, rivojlanish bo'lgan. Hozirgi kunda siz uchun pul ahamiyati qanaqa? Pul ahamiyati juda katta. Yolg'on bo'ladi agar men pul ahamiyati past yoki misol uchun misol uchun o'rtog'im keladi-da, misol uchun turmush qurayotgan bo'lsa, boy emas bola, puli yo'q desa, men unga misol uchun aytmayman hech qachon. Mayli erga tegib ketur, topib ketasan boshqasan. To'g'ri, pulni ahamiyati turmush qurayotganda juda ham baland emasdir, lekin buni o'rni bor. Chunki pul baribir ham sizga komfortni yashashingiz uchun, o'zingizni bezopasnostda his qilishingiz uchun juda katta omil. Pulli yo'q bo'lsa ham pul topishni biladigan, kallasi ishlaydigan, potensiali bor odamni tanlagin deb maslahat beraman. Shuning uchun men ayta olmayman pulni o'rni yo'q deb. Men o'zim uchun shaxsan pul nima? Pul chista komfort. Misol uchun men finansiy podushka bezopasnostim bo'lsa, men o'zimni bezopasnostda his qilaman. Chunki men bilaman, xudo ko'rsatmasin hozir menga nimadir qilsa, men hozir nimadir avariya bo'lib qoldim, misol uchun yotib qoldim. 3 oy kamida menga shu pul o'zim boqishimga yetadi. Xizmat qilishga. Xizmat qilishimga yetadi. 3 oy men oyoqqa turib olib, lichitsiya qilib, o'zimga kelib olishimga yetadi. Agar menda shu finansiy podushka bezopasnosti bo'lmaganda, balki men bunchalik xotirjam bo'lmasdim. Pul menga chista komfort, что men nima yegim kelsa yeyman, nima ichgim kelsa ichaman, qayerga borgim kelsa boraman, nima kiygim kelsa kiyaman. Yaxshilik qilishimga ham juda katta sababchi. Sizlarga rahim, ehson. Sizlarga rahim, ehson. Oddiy даже uyingizdagilar telefon qilsa-da, bir nima olgim kelyapti, yegim kelyapti, borgim kelyapti desa-da, sizda o'sha narsani yaratib berish imkoniyati yo'q bo'lsa, men uchun bu sal og'riqli. Og'riqliroq-da. Undan ko'ra men o'sha pul topib, yaxshi pul topib, shu ba'zi potrebnostlarimni ham yopolay, yaqinlarimga ham yordam bera olay degan narsa bor menda. Demak, menimcha oldingi va hozirgi daromadingizni solishtirish bu ahvoliy desigan bo'ladi. Yo'q, nimaga? Men misol uchun qarang. Biznes qilib yurganimda topardim, pul topardim. Prem aniq anaqa chislosigacha ayta olmayman, tsifrasigacha ayta olmayman. Necha pul topardim? Nima topardim? Ishxonada 800 mingmi, 850 ming oylik olganman. Birinchi bunga necha soat ishlagansiz? Mashallohga. Soat bir xil payt 6 dan 4 gacha qo'yishardi. Imina laboratoriyani registraturada tursam, ochqoringa kelib analiz topshirish kerak-ku, ular bilan kelishardi. Ularga vaqtli talonlar ochib berish kerak bo'lardi. Bir xil payt shu soat 9 dan 6 gacha yoki 8 dan 5 gacha. Har kuni. Shanba kuni har hafta 4 oyda, 1 oyda 4 hafta bo'lsa, bitta haftasi kun chiqardingiz. Xullas, deyarli 6 kunida haftada ish ertalab shu soat 6 dan 4 gacha yoki bo'lmasam 7 dan 5 gacha, mashinaqa. Tushunarli. Demak, 800 mingdan hozirgi kunda qancha daromadga chiqqanman deb ayta olasiz? Hozir oyiga rasxodim ayta olaman. Rasxodim o'zini ham aytganimda, menimcha sirasi bilinadi, chunki oyiga prosta rasxodim o'zi 7000-8000 dollar. Prosta rasxodim bo'lib turadi. Uy bichish, kiyim kechish, aylanish, kunlik xarajatlar. Kunlik xarajat, o'tbetga borish, mashinaga benzin quyish, tam nimadir, mana shunaqa narsalarda. Mana shularning o'ziga mana shunaqa rasxod bor. Masalan, massajim, kosmetolog, mana shunaqa narsalar. Tushunarli, qarang. Bizgacha ayollarga oddiy, sodda uyda o'tirgan ayol. Aytaylik, xohlayapti sizdagi rasxod qilishi.
muvaffaqiyatga erishishi. Nima deb ayta olasiz, nimadan boshlash kerak? Birinchi bo'lib nimadan boshlash kerak bilasizmi? Xohishdan. Odamchi mana qatta o'tirsa, o'sha yerga qarab kurgazor o'sadi-da. Masalan, siz 4 ta devorga tiqib qo'ysangiz, sizni shu 4 ta devorni ko'rasiz, bo'ldi, hayot shu ekan deb o'ylaysiz. Lekin sizni qo'lingizga balkim qanaqadir jurnal bersin, do'q jurnalni ochib ko'rishni boshlasangiz, siz o'ylaysiz, voy, mana bunaqa yashasa ham bo'lar ekan, voy, mana bunaqa hayot ham bor ekan deb. Misol uchun bu xuddi kim bunaqa narsa-da. O'zbekistonda hammasi J mashina bo'lsa-da, televizor, sotsiyallar hech narsa bo'lmasa-da, siz bilmasangiz boshqacha mashina borligini. Siz J eng zo'r mashina deb o'ylaysiz. J zo'r, bundan zo'r mashina yo'q deb. Lekin sizga bittasi kelib, BMW-ni berib ko'rsa, Mercedes berib ko'rsa, unda o'tirib haydab ko'rsangiz, aytasiz, "A, undan ham yaxshiroq mashinalar bor ekan, mana bunaqa variantlar bor ekan" deysiz. O'shaning uchun odam kurgazorini oshirishga harakat qilish kerak. Bu xoch oddiy Pinterest'ni skachat qilib, bu bitta prilojeniye, u yerda har xil kartinkalar bor, o'shani skachat qilib, prosto ko'rib, "A, mana bunaqa ham yashasa bo'lar ekan, mana bunaqa ham qilsa bo'lar ekan" deb xohish paydo bo'lishidan boshlab, prosto yillik qanaqadir kinolar ko'rib, kitoblar o'qib, kurgazorni oshirishdan boshlanadi bu. Chunki odam agar o'sha ko'rmasa, bilmasa qanaqa yana variantlar borligini o'tiraveradi. A bu shu zo'r ekan, mana shu yaxshi ekan, mana shunaqa ekan. O'shaning uchun birinchi navbatda kurgazorni sal oshirib, kengaytirib, qiziqroq odamlar bilan gaplashib, yana ham o'zidan balandroq bo'lgan odamlarga suhbatga solib, ulardan so'rab, qiziqib, keyin o'zi xohish paydo qilish kerak. I o'zi ruxsat berish kerak. Sani nima kam joying bor misol uchun? Mana misol uchun oddiy oilani farzandiman. Juda oddiy oilani mana rost ekasimiga. Men o'zimni qanaqadir bir muvaffaqiyatga juda erishgan, bir zo'r demayman, no o'sha darajamdan o'sishimga o'sha xohishim, istagim, qattiq o'zimga ruxsat berganim, harakat qilganim, sabr qilganim sababchi bo'lgan deb o'ylayman. Mana o'zi zalatoy formula. Oldin xohish, ideya keldi bo'y, mana shunaqa olaman deysiz. Keyin harakat sababini qilinadi, keyin tavakkul, tavakkal qilinadi, keyin uji sabr qilinadi. Mana shu 4 ta narsani qo'shganda oxir natija erishiladi. Natijaga erishmasdan qolmaydi. Juda chiroyli formula ekan-a? Da. Chunki misol uchun agar siz xohlab qo'ysangiz, mana misol uchun rostdan ham ko'rdingiz zo'r hayotni, va zo'r ekan xohladim shuni desiz, lekin sababini qilmasangiz, buni o'zi yetmaydi. Yoki lekin siz faqat sababini qo'yasiz, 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 lekin tavakkal qilib sabr qilishni bilmasangiz yetib kela olmaysiz. Juda chiroyli javob bo'ldi. Qarzdorlik periodlari bo'lganmi? Menimcha u hammada bo'ladi. Qarzdorlik periodi. Hozir eslamayman, qachon oxirgi marta qarz olganim, alhamdulillah. Chunki qarz shunaqa yomon narsaki, ya'ni odamni bosadi, siqadi. Qarz olishni bilish kerak, qarz qaytarishni ham bilish kerak. Qarz bilan ishlashni ham bilish kerak. Lekin o'zim anchadan beri уже oxirgi marta Yelena Brinovskayani finansiy marafonida qatnashganman-da. Oxirgi marta emas, birinchi marta qatnashganman, pul emas edi. O'shanda men tushunganman, shu qarz olish ham kerak emas ekan, berish ham kerak emas ekan. O'shandan keyin men qarz olmayman ham, bermayman ham. Qarz ko'p so'rashadi mendan. Qanaqa bo'ladi? Qarz so'rashadi, men aytaman, o'rtoq deyman, qarz bera olmayman senga deyman, qarz bilan ishlamayman men deyman, qarz ham olmayman, qarz ham beraman. Lekin deyman, misol uchun sen mendan 1 million so'rayapsan, 1 million pulim yo'q deyman. 500 ming pulim bor, o'sha o'z-o'zingga beraman deyman. Qaytarishing kerak emas, men unutib yubordim, bo'ldi deyman. Va shuna qilib ishlayman. 1 millionim bo'lsa 1 millionim beraman misol uchun, lekin qarz olmayman ham, bermayman ham. Qarz oladigan odamlarni mishleniyasi o'sha pozitsiyada deb o'ylayman. Ano jertva pozitsiyasida deyu, u qicham o'ylamaydi. Misol uchun bitta muammo keldi boshiga, tipichni nimadir olish kerak ham bo'lib qoldi. Ko'pchilik juda qarz mishleniyasi bilan o'ylaydiganlar hozir kimlardan pul olib turaman, onamdan, otamdan, turmush o'rtog'imdan yoki boshqasidan o'shani olaman, o'shanga erishib olaman deb o'ylaydi. A siz shu narsani aniq narsaga o'zgartirishingiz kerak. Hozir nima qilsam bo'ladiki, men shu pulni topa olaman, o'sha narsani sotib ola olaman. Shunaqaga o'zgartirishingiz kerak. Ko'pchilik jertva pozitsiyasida odamlar menga должен deb o'ylaydi kimdirlarni. И даже bilasizmi, bunaqa narsa bor. Qarz oladigan odamlar qarz so'raydi-ku, bermasangiz xafa bo'ladi. Ha, shunaqa. Voy, nimaga bermadi, puli bor-ku deb birov cho'nchagini hisoblashga qirib ketadi-da. И xafa bo'lib jertva pozitsiyasiga kiradi. O'shaning uchun bilmadim. Iloji boricha qarz olish kerak emas, qarzdan berish ham kerak emas. I qarzdor bo'lsangiz, mabodo plan tuzib, uni tez-tez undan chiqib ketishga harakat qilish kerak. Qarz qarzni chaqiradi. To'g'ri. I yana bitta narsa, men qarz olganimda har doim chin ko'nglimdan niyat qilardim qarzni qaytarishni. I men o'ylaymanki, agar
siz qarzni qaytarish niyatingiz bo'lsa, Alloh ham o'z yo'lingizni ochib beradi har doim. Lekin ichingizdan agar siz yomon gumoningiz bo'lib, uxlatib ketaman, beraman deb qachondir oladi desangiz, unda siz u pul sizga kelmaydi ham, u odamga yetib ham bormaydi. Qarzdorlikni eng yomon tarafi, mayli agar dunyoda bu dunyoda uxlatib ketsa ham, narigi dunyoda javob berish u savobingizdan olib qolganda o'zi yetmay turgan paytda juda qiyin bo'ladi. O'shaning uchun iloji boricha qarz olmagan ham, bermagan ham yaxshi. Demak, siz optiz bo'yicha, siz fikringiz bo'yicha qarzdorlik holatdan chiqish eng yaxshi yo'li bu qarzni qaytarish, qaytaraman degan niyat bo'lish ekan. Avvalo niyat qilish kerak, keyin uje plan tuzib olish kerak. Masalan, men necha pul topaman oyiga? 1 millionni qarzim bor endi, 1 million. O'shani oyiga 200 mingdan bersam, o'zim 800 mingni rasxod qilib tursam, tezroq qutilar ekanman. Yoki 500 mingni beraman-da, keyin yana 500 mingni beraman, 500 mingni mendan biraz xotim ishlab turaman, sal qiynalsam ham, mashinada Yandex'da emas, metroda yursam ham degan plan bo'lish kerak. Plan bo'lmasa baribir qiyin, plan bilan chiqib ketish kerak. I yana bitta narsa, agar mabodo kimdir shu yerda qarzi bor bo'lib turib eshitayotgan bo'lsa, shu podkastni manfaatli bo'lib qolsa, mana shu joydan ham hech qachon qarz olganingizdan keyin yubib qolishingiz kerak emas, yoki qochib ketishingiz kerak emas. O'zim har doim shu narsaga juda qattiq turganman. 100 so'm qarz olgan bo'lsam ham har doim aloqada bo'lib turganman. Men qochib ketayotganim yo'q. Men shu yerdaman. Men qaytaraman. Men minchada qaytaraman. O'sha surukkaga yetib bora olmayotgan bo'lsam, 2-3 kun oldin ogohlantirgan. Bera olmayapman, qila olmayapman, to'g'risi. Menda ham bir variant bor. Nima qilib bersam bo'ladi sizga? Yoki men minchada qaytarish, yoki men narsamni sotib berish, yoki men nima qilish degan narsalar bilan har doim qarz bergan odam bilan aloqada bo'lganman. Men o'zimdan ham shu paytda misol uchun qarz olishgan bo'lsa, menga shunaqa aloqaga chiqqan, yo'q bo'lib qolmagan, uxlatib olmagan, qarzni qaytarib berayotganda xursand bo'lib qaytarib berganlarni hurmat qilganman, hurmat qilaman. Chunki bo'ladi bu paytda qarz berasiz-da, qarzingizni keyin xuddi o'zingizga qarz so'rayotgandek so'rab yurasiz, berasanmi, berasanmi, berasanmi. O'sha keyin sizning energiyangiz o'zi ketib qisib qo'yadi. Ikki uje u odam olib kelib beradi ham, pulingizni lekin bilasiz qanaqa bashara bilan beradi. Anaqa bilan. Xuddi siz do'stingiz. Da, siz undan uni qiynab qo'yib, qarz olasiz-da, mana shunaqa berishadi. Unaq qilish kerak. Ha, mana qani shu paytgacha oldingi va hozirgi kuningizgacha baribir pul topish yoki pul ishlatish bo'yicha xato yoki o'zingiz xulosa chiqargandirsiz. Pul ishlatish tizimlashtirish deylik-a. Qanaqa xulosalar bo'lgan? Pul ishlatish bo'yicha. Bu bo'yicha juda katta problemalar bor. Bo'lgan, haligacha bor deya olaman. Nimaga? Bitta narsani tushuntirib beraman. Men yoshligimda menga pul bilan munosabat qilish o'rgatishmagan. Men rostdan bilmasdim. Pul yig'ishi, pul ishlatishi, boshqani. Oddiy oiladan bo'lganimga qaramay, qo'limga pul berishardi, bilganingni qil deyishardi. Masalan, hech ham etishmasdir solib, keyin mashinadan masalan 30%ini olib qo'y, na budushi, tam na shtoda ishlatasan yoki to'g'ri raspredilyatsiya qil, senga balkim ertaga qanaqadir pul olib kelib turadigan ish qilganing yaxshimikan deyishmasdi. Nima qilsang qil deyishardi. Men uni olardim, shart-shart tashirdim. Anaqa yig'ib qo'yish kerak, podushka qilish kerak, investitsiya qilish kerak degan hech qanaqa tarbiya bo'lmagan pul bo'yicha. Men buni noto'g'riligini ham bilmasdim. Men o'ylardim, pul keladi, pul ishlatish kerak, pul keladi, pul ishlatish kerak deb o'ylaganman. 14 yoshimdan beri ishlayman, alhamdulillah. 14 yoshimdan beri o'zim boqaman, o'zim obispechis qilaman. Lekin shu 14 yoshimgacha uyimdan pul olgan bo'lsam, onamlardan tam o'rgatishmagan, bilishmagan. Men o'sha 14 yoshimdan ishlash boshlagan bo'lsam, xuddi o'sha pozitsiyada bo'lganman, dedi-ki, "Olganman, ishlatganman, olganman, ishlatganman, olganman, ishlatganman." Yaqin kunlargacha ham shunaqa bo'lgan. Men misol uchun pul yig'ishni bilmayman, bilmasdim. Haligacha bilmayman. No, откладывать qilishni bilaman, что hozir juda qattiq bu narsaga qarayman. Pul keldimi? 100 dollar pul topsam ham bo'ldi. 30% podushkaga, 25% investitsiyaga, 50% rasxodim. Mana shunaqa bo'ladi. Hozir obizalovka bu narsa. Lekin o'sha juda katta xato deb o'ylayman. Tarbiya qilishmagan pulni muomala qilish. Chunki men o'ylayman, ular o'zligi ham bilishmagan bu narsa. Pul bilan qanaqa muomala qilish bilishmagan. Misol uchun oilamda kam odam pulni olib uni ko'paytirishni o'ylaydi yoki bo'lmasa pulni olib yig'ishi kam. Misol uchun o'zimni onamlar olarlik ishlatadi, olarlik ishlatadi, keladi, ketadi, keladi, ketadi. O'sha narsa ularda ham bo'lmaganda, ularni ham ota-onasi o'rgatmagan ularga, ular ham bilmaydi, ular ham menga mana shu narsani misol uchun o'rgatmagan, bilmagan. Men misol uchun ularni ayblamayman umuman. No, bir narsani yetib ketyaptim, bilib olsa, chunki pulingiz yo'q qo'lingizda, postoyanno pul yo'q, pul yo'q, pul yo'q. Nimadir to'g'irlash kerak-da. Bu xuddi lishniy veskga o'xshaydi-da. Mana ko'ryapsiz, semizsiz, yoki misol uchun ko'ryapsiz, hansirayapsiz, qiynalayapsiz, analiz topshiryapsiz, yomon chiqyapti. Buni hal qilish kerak-da.
misol uchun ko'ryapsiz problemani, uni hal qilishga kirishish kerak. Pulda ham xuddi shunaqa. Ko'ryapsiz, shu yetmayapti, ko'ryapsiz, shu qolmayapti, ko'ryapsiz, shu ko'paymayapti. Значит, nimadir qilish kerak bo'ladi, deb. Birinchi navbatda, конечно, kalla bilan ishlash kerak. Qalay mana pulni ham tizimlashtirishni o'rgangansiz, deb demayman. Hozirgi kunda mana shu gapingiz bo'ldi, menda mana aniq prilojeniya bor, kimgadir foydali bo'lsa, kerak bo'lsa, Wallet app degan, buni Shuhrat aka mana finans sistem skajet qilib berganlar. Men oldin o'zi o'ylardim, mana bitta unda turadi, debit anaqa rasxodi, har kuni biz anaqada ekranda qo'yib qo'yamiz. Ha, rasxod yozib beriladi. Men oldin o'ylarkanman, rasxod yozib yurish bu kambag'allarning anaqa odati bo'lib qolgan. Ishlayapsan, o'ylarkanman. Endi nima har bir kopeykam yozib uraman, kofe oldim 25 mingga, mana qildim, mana qildim degan fikr bo'lar ekan-da menda. Xuddiki prixod rasxodni uchotga olib yurish bu kambag'allarning ishi deb o'ylagan ekanman. Yoshligimda menda qanaqadan nimagadir shunaqa mishlaniya bo'lgan. Men o'ylar ekanman, boy bo'lish degani bu pul keldi, pul ishlatdi deb. Qancha ko'p pul ishlatsa shuncha boy bo'ldi. Lekin men yo'q, hozir aniq bilaman, boy bo'lish bu kapitali bo'lish. Kapitali qilish i passivni daromadlaringiz bo'lsa, ana o'sha siz boysiz. U siz ko'p ishlatayotganingiz boy emas. И ўша маша одатман жуда катта бизга ёрдам берган, ўзи вообще қатга расходим кетаётганини кўришган. Чунки мен ўйлаганман, масалан, таксига кўп пул ишлатар эканман деб ўйлаган. Ўйлардим-да, мана таксида рас кўп ишлатаман деб, шу ёрдага уёб-ётса, кейин ўша бир ойли ёзиб юрганман, кейин қарасам, йўқ, ебичарга кўп ишлатар эканман. Жуда кўп ишлатар эканман ебичарга. Чунки, масалан, менга эч нарса эмас эди. Qornim ochdim, restoranga bordim. Menga hech farq qilmadi, masalan, nima? Hozir nima qilasiz siz? Hozir ham shunaqa. Bu уже biz bilamiz, qatki ketyapti rasxodimiz i o'shanga qarab turib, pulni ko'proq ishlashga harakat qilamiz. Masalan, yaxshi yeb ichmoqchimisan, endi ishla ko'proq. Oldin masalan, pul kelardi, ketardi, o'shanga faqat yetardi. Hozir pul keladi. Ham finansoviyga, otkada tsiqlanar podushkaga, ham investitsiya qilinadi, ham rasxodga. Mana shunaqa bo'lgan. Shunaqa. Yo, prosta aytmoqchiman, kimdir pul temasini o'zi yaxshiroq tushunmoqchi bo'lsa, buni qo'lga olmoqchi bo'lsa, buni o'zi qilish kerak. Lubbi odam bilishi kerak. Bu xuddiki bu to'g'ri ovqatlanishga o'xshaydi. Ovqatlanish o'zi odam bilishi kerak. Nimadan keyin nimani yeyish kerak? Birinchi nima yeyish kerak? Nima suv ichish kerak, ichish kerak emasmi? Nima yetishmayapti organizmga? Qancha ba'zi tushunchasi bo'lishi kerak. Pul ham xuddi shunaqa. Qatdan topishi bilishi kerak, qatki ishlatishi bilishi kerak, qanaqa qilib ko'paytirishi bilish kerak va hokazo. I pulni oxiri sizga ishlash uchun nima qilish kerakligini o'ylab topishingiz kerak. Shunaqa darajaga yetkazish kerak. Mana investitsiya degan joyingizda shunaqa savol tug'ilyapti-da menda. Siz ham kurslar qilasiz, misol uchun ham biz ham kurslar qilamiz. Ayollar ko'pchilik aytadiki, rivojlanish xohlayman, muvaffaqiyatga erishish xohlayman, lekin kurslar juda qimmat deyishadi. Hozirgi kunda kurslar qimmat deyishadi va o'z-o'ziga investitsiya kiritishga men uchun qanaqadir bahona deb o'ylayman-da. Hozirgi kunda siz o'zingizga investitsiya kiritishga qancha pul rasxod qilasiz? To'g'risini aytaylik. Bilimingizga deylik. Da, bilimimga, o'zimga pul investitsiya qilishda уже rasxodiga qaramayman. Kurs olishim kerakmi, olgim kelyaptimi, menga shu kerakligini bilyapmanmi, уже olaman. Lekin balkim paytida menga ham bu qimmatli qilgan bo'lishi mumkin. Ну, qimmat so'zi atmosferli so'zda, uni aytamaymiz. Kimgadir misol uchun 100 ming dollar qimmat, kimgadir 100 dollar qimmat. Buni aytamiz. Ну, даже в любом случае, agar siz naboda pulingiz yo'q bo'lsa ham, yoki shunchalik qiynalgan bo'lsangiz ham, yoki tam qimmat desangiz ham, siz nimadir qilishingiz kerak-da. Lekin yo'llari ko'p deyman, mana tiqilib yotibdi. Men o'zim ham misol uchun Instagramni ishoning, meni bitta ustozim bo'lmagan. Men blog ochgunimgacha, blog rivojlantirgunimgacha, men ustozim YouTube bo'lgan, men ustozim tekin bespotni saytlar bo'lgan, servislar bo'lgan. Keyin men Margo Savchukda o'qidim, deb anaqada Mikhail Timichkada o'qidim, keyin men Daniel Matuxnovda o'qidim, lekin ungacha men ham o'zim harakat qilganman, o'zim bilganman, o'zim tushunganman. Balki menda u payt imkoniyat bo'lmagandir. U payt hali даже bunaqa образование yo'q edi. SMM degan tushuncha yo'q edi. SMM o'rgatishmasdi u payt. Но agar raz odam xohlayaptimi, o'sha yana o'sha xohishga taqalishdi bu. Xohlayaptimi hayotini o'zgartirish, xohlayaptimi tam boshqacha o'rtoqlar imej qilish, boshqa xohlayaptimi boshqacha hayotda u harakat qilishi kerak. Tekin yo'llardan boshqadan. Boshda ozgina tekinlanib olinadi, keyin sekin уже bilim olingandan keyin o'shani ishlatib turib, pul ishlab, keyin urush sekin pulli yo'llariga o'tiriladi. Ну, bilimga investitsiya qilishga pulim yo'q yoki qimmat deganlar bu to'g'ri so'rostaga asosan baham. Ha. Demak, siz hozirgi kunda qancha rasxod qila olasiz? Bilimga? Bir oyiga, misol uchun
prem определенный мамин чи расходим йок мана, но мисал чун курс чиқиб қолса 1600 мана охирги курсларни 1600 доллар олдим. 1600 долларга олдим курслар. 950 долларга олган курсларим бор. Мисал чун ҳозир 5000 6000га курс чиқса ҳам мен ҳаракат қилиб оламан ўшани. Чунки сиз биласизки, мана шу курслар сизга 100% фойда келтиради. Да. Навода фойда келтирмаса ҳам тажриба бўлади. Risolat, qarang, menga bitta narsa juda ham qiziq bo'yapti-da. Baxt qanchalik pul bilan bog'liq? Bu savolingiz xuddi pul baxt olib keladimi degandek, to'g'rimi? Yo'q, men unaqa deb o'ylamayman, chunki pul boshqa narsa, baxt boshqa narsa. Baxtli bo'lish bo'lmaslik odamning o'zining mas'uliyatidagi ish. Misol uchun ko'pchilik o'ylaydi, men turmushga chiqaman, turmush o'rtog'im meni baxtli qiladi deb o'ylaydi. Yo'q, bu meni tushunchamda bu xato. Odam baxtli bo'lish bo'lmasligini o'zi tanlaydi. Siz har kuni mana ertalab turganingizda bu kuningiz qanaqa o'tishini o'zingizga o'zingiz belgilab berasiz. Misol uchun siz asabiy o'tqizsangiz ham bo'ladi, jahlingiz chiqib ketursa ham bo'ladi har bir narsaga, xafa bo'lib qolib ham o'tqizsangiz bo'ladi yoki bo'lmasam yo'q, men baxtli insonman, baxtli bo'lib o'tqizaman, baxtli yashayman deb tanlashingiz ham mumkin. Lekin kimdir kutib baxtli bo'lish, shu odam kelsa meni baxtli qiladi yoki ota-onam meni baxtli qilishi kerak, do'stim yo turmush o'rtog'im deb o'ylash bu noto'g'ri. Также pul ham baxt olib keladi deyish ham noto'g'ri. Chunki pul boshqa narsa, baxt boshqa narsa. Baxtli bo'lish bo'lmaslik odamni har bitta odam o'zini qo'lidagi narsa i o'zi mas'uliyatini o'zi olish kerak i javobgar ham o'zi u narsaga. Pul endi komfort olib keladi deya olaman. Chunki puliz bo'lsa baribir ham hayotingiz yaxshilanadi, yaxshiroq yashaysiz. I men uchun chista pul bu komfort. Demak, siz uchun baxt bilan bog'liqlik joyi yo'q. Baxt umuman boshqa narsa, men uchun pul umuman boshqa narsa. Men pulim bo'lsa ham baxtliman, pulim bo'lmasa ham baxtliman. Chunki bu meni tanlovim. I men o'zim xohladimmi baxtli bo'lishi bo'ldi. Menga kimdir ham kerak emas, yoki bir qanaqadir omil ham shart emas. Men doimo baxtliman. Mashallah. Yana bitta narsani qarayman, mana misol uchun 2009-2014-2015-yilgacha e'tibor bersangiz, aktuallashgan professiyalar bo'lgandek, aytaylik, ingliz tili o'qituvchisi bo'lish shunaqa bo'lgan. Hozirgi kunda mana psixologiya, kosmetologiya, SV menejer bo'lishi aktuallashgan professiyalardan hisoblanadi. Da. Endi meni nazarimda yillar ya'ni 5 yillik, 10 yillik o'zi nima deydi, yaxshi daromad keltiradigan professiyalar, kasblar, hunarlar bor deb o'ylaymanda. Shunga qanaqa qaraysiz va hozirgi kunda sizning nazaringizda qaysi professiyalar yaxshi daromad olib keladi? IT yaxshi olib keladi. Doktorlik menimcha hech qachon o'lmaydi. Ну, хотя искусственный интеллект doktorlikni ham ertaga qiladi deyapti. Ну, doktorlik menimcha hech qachon o'lmaydi. Psixologiya, chunki men ertaga xizmat ko'rsatish chiqib ketsa ham, mana o'zi misol uchun kassirlar уже не актуал bu ishchilar. Chunki уже chet elda, даже Amazon magaziniga kirsangiz ham, kassada уже ishchi ishlamaydi. O'zingiz kirasiz, o'zingizga xizmat ko'rsatib, kassaga pul to'lab, shu kartangizdan chiqib ketasiz. И уже kassirlar misol uchun mana shunaqa xizmat ko'rsatishlar yo'q bo'lib ketishi mumkin kasblar. Chunki ularni mashina, texnika o'rnini bosib berishi mumkin. Но odammi, odam hech qachon o'rnini bosa olmaydi. O'shaning uchun psixologiya doimo bu yoqqa rivojlanib boraveradi. Chunki biz qanchalik hozir 21-asrda yashayapmiz, informativni shum ko'p, qanchalik biz shu yo'nalishda ketursak, shuncha psixikasi qiynalaveradi odam. O'shaning uchun psixologga, psixologiyaga, psixoterapevtga даже juda talab katta bo'ladi. Men bu yoqda kasblar odamzodni bosgani bilan boshqa bo'lgani bilan iskustvenniy intellekt sizga psixolog deb sizni ishingizni hal qilib beraman yoki emotsionalniy состояниеyingizni yaxshi holatga keltirib beraman. O'shaning uchun psixologiya o'ylayman zo'r bo'lib keturadi bu yog'iga. Bu yog'iga marketing ham, marketologlar, o'sha digital sohadagi ham SMM-shiklar, chunki sotuv doimo bo'lgan bo'ladi, har doim nimadir sotish kerak bo'ladi. Xizmat ko'rsatishmi, mahsulotmi, odam o'zinimi, nimadir har doim sotish kerak bo'ladi. I u kasbi o'lmaydi deb o'ylayman. Doktorlik, men baribir hozir operatsiya qiladigan robotlar chiqishyapti, misol uchun juda ko'p robotlar bor, tam kapelnitsa qo'ya oladi, qo'l qila oladi. Ну baribir ham o'ylayman doktorlik o'lmasa kerak. Chunki odamni davolashga odam kerak deb o'ylayman baribir ham. Chancho. Yana qaysi kasblar? IT hech qachon o'lmasa kerak bu yog'iga. Chunki IT endi rivojlanyapti o'zi. IT o'lmaydi menimcha. HR mutaxassislar ham menimcha HR chunki odamni
doğru yollash, doğru kompetensiyalarni o'lchab berish bu baribir odamga bog'liq. Ya'ni menimcha bir qancha kasblar o'lmasa kerak, zo'r bo'lib ketursa kerak, no именно xizmat ko'rsatish yo'q bo'lib ketadi. Mana zavodlarda ayniqsa ko'pchilik zavodda ishlaydi-ku, tam upakovka qiladi, yoki tam nimadir gapishtiradi. O'sha ishlar уже sekin-sekin aktual bo'lmaydi, уже ularni robotlar almashtiradi. Tushunarli. Bu oxirgi savolim. Mana hammamiz o'ylaymizki, boyib ketsam, boy bo'lsam deymiz-ku. Boy bo'lish siz uchun qanchalik qiyinmi, osonmi? Va shunaqa bir odamlarga uyda o'tirgan ayniqsa bir ayol qizligi uchta kulich etingki, shu narsalarni o'zi uchun qilsin va qayta yo'l ochilsin. O'zingiz optizdan kelib chiqqan holatda. Bilasizmi, men paytda bo'lgan men ham shu savolni o'zimga o'zim berardim-da. Qiyindimi? Yo'q, unda qiyin emas. Qanaqa odamlar boy erkin deb o'ylardim-da. Xuddiki boy bo'ladigan odamlar yoki boy odamlar yoki boylar xullas boshqa dunyo. Men umuman boshqa dunyoman deb o'ylardim-da. Men hech qachon pulim bor, boy bo'lsam kerak deb o'ylamasdim. Xuddiki uning uchun siz boshqacha inson bo'lib tug'ilishingiz kerak edi. Gap darajada oilangiz mansabli, puli bor, puldor oilada tug'ilishingiz emas. Ular просто ertaga boyib ketadigan millioner, milliarder bo'lib ketadiganlar boshqa odamlar deb o'ylardim-da. Men isključeniyaman deb o'ylardim. To'g'risi anchagacha bunaqa tushunchada, bunaqa fikrda bo'lganman. Keyin men ham shu psixologlarga borib, ustunovkalar ustida ishlab, o'zimda o'sha sindromanuni topganman. Kambag'allik? Yo'q. Nedostoyinsan, san bunga loyiq emassan degan kasallik bo'lganman. Bilmayman, qattan qanaqa qilib kelib qolgan, buni singdirilgan bo'lmas, chunki meni yoshligimdan mana prinsessa deb o'stirishgan, no bilmayman, shunaqa narsa bo'lgan. Menda pulga masala. И bu narsani ustida ishlaganman, обработка qilganman, проработка deydim, shunaqalar qilib, keyin sekin chiqib ketganman. И bitta narsani aniq ayta olaman, 100% любой odam boy bo'la oladi. Любой odam inshaalloh shu rizq nasibasiga yarasha pul topa oladi, daromad qila oladi. Agar ertaga bu pullarni yaxshilik ishlatsa savobli ham ola oladi, bu orqali ertaga inshaalloh jannatga ham kira oladi deydi. Shuning uchun любой odam boy oladi. Siz farqi yo'q, qaysi oiladansiz, qanaqa oilaga tushgansiz ham, unisi ham farqi yo'q. Bu yog'iga просто hayotingiz qanaqa ketmoqsiz hayot yo'lingizda, endi nima qarorlar qabul qilasiz, bu yog'iga уже qiziq. Bizda imkoniyat bo'lganda, misol uchun qaysi oilada tug'ilish yoki kim bo'lib tug'ilishimizni uni hamma tanlagan bo'lardi. Prošloga qarash kerak emas, bu yog'iga o'sha prošlodan tajribani olish kerak, i bu yog'iga harakat qilish kerak, yaxshiroq bo'lishga, boyroq bo'lishga. Birinchi navbatda nima maslahat bergan bo'lardim? Birinchi navbatda boy bo'lishdan qo'rqmasligini. Chunki ko'p ayollar uyda o'tiradiganlar erini ham boy bo'lib ketishidan qo'rqadi. Chunki erim boy bo'lib ketsa yurib ketadi deb o'ylaydi. Yoki bo'lmasam dash o'zi tushunmagan holatda boy bo'lishdan qo'rqadiki, chunki quturib ketaman deb o'ylaydi. Men ana kuni Fadriya bilan podkastimda gaplashganimda shu narsani men ham o'ylardim-da. Men ham o'ylardim, ayol kishi oilada pul topsa quturib ketadi, zo'r bo'lib ketadi, erini mensimay qo'yadi, eri pastga o'ringa tushib ketadi deb o'ylardim. Qaysidir qismda men ham shunaqa o'ylaganman. Lekin Fadriya bitta narsani tushuntirib berdi, men juda qoyil qoldim shu gaplariga. Bitta gap aytdilar, risolat dedilar, agar dedilar, pul dedilar. Oilani buzayotgan bo'lsa, demak bu oila boshidan buzuv bo'lganlar. Uni fitrati bo'yicha yashamaganlar. Erligini qilmagan, ayol ayolligini qabul qilmagan, fitrati bo'yicha yashamagan. Pul shunchaki effektni kattalashtiradi. Xullas, shu Fadriyatda qiziq gap aytib qoldilar. Risolat dedilar, agar dedilar, oilaga pul kelgan bo'lsa dedilar, ayol kishi quturishni boshlagan bo'lsa, erkak kishi pastroq pog'onaga tushgan bo'lsa dedilar, demak bu oila boshidan buzuv bo'lganlar. Pul shunchaki effektni kattalashtirib beradi bo'ldi dedilar. Demak, u o'tdi dedilar, oilada dedilar, ayol kishi o'zini fitrati bo'yicha yashamagan, fitratini qabul qilmagan, ojizaligini tan olmagan, bo'yniga olmagan, erkak kishi erligini qilmagan, erkak bo'lmagan. Ishonasizmi, bu gap menga shunaqangi ta'sir qildiki, men aytdim, "Vse, bo'ldi" demay dedim. Men pul topishdan, bo'lib ketishdan boshqadan qo'rqishim kerak emas ekan dedim. Chunki baribir bu narsa meni qanchadir qismda to'xtatib turardi-da. Yo'q, zo'r bo'lib ketma, o'zingni bos, sen ertaga quturib ketasan, boshqa bo'lib ketasan deb. Chunki baribir ham yoshligimda qanaqadir shu ustunovkalarni eshitganman-da. Qismimda qanaqadir balkim qo'rqqanman. O'shaning uchun avvalambor qo'rqish kerak emas. Boyib ketishdan, zo'r bo'lib ketishdan. Boy bo'lib ketsa, hech ham xavotir olmang, uxla olasiz kechki payt, ichadi, boylar uxlamaydi kechki payt, bilan pulini o'g'irlab qo'rqlab chiqadi. Unaqa narsa yo'q.
Unaqa narsa yo'q, qo'rqish kerak emas. Yoki boy bo'lib ketsangiz, bir minut. Qaydan qaldingiz? Safet qildingiz? Yo'q, yo'q, qichdi. Sizga zade? Yo'q, yo'q, всё. Mantim yomon qichishi boshladi de. Hal tuzalmadi bo'lsin. Bo'lmi yaxshi? O'shaning uchun boy bo'lishdan qo'rqish kerak emas. Birinchi navbatda, agar nabodo qo'rquvlaringiz bo'lsa, o'sha psixolog bilan yaxshilab ishlab, o'zini ustida ishlab, bu narsalarni yengib o'tish kerak. Nabodo o'ylashingiz mumkin, yo'q, men qo'rqmayman, men kesin pul hammasi boy bo'lib ketdi deyishingiz mumkin, lekin podsознательно sizda qo'rquvlar bo'lishi mumkin. O'shaning uchun birinchi o'rinda men o'ylaymanki, odam o'ziga o'zi savol berishi kerak, qo'rquvlarini ustida ishlashi kerak, qo'rqish kerak emas. İkinci navbatda biron bir yo'nalish tanlab, harakat qilib ishlash kerak, baribir ham. Osmondan tushib qolmaydi, hech kim kelib sizga, "Men bir qismi olib, pulingni ol, boy bo'lib ketgin" demaydi. O'shaning uchun sababini qilish kerak. Kichkinagina bo'lsa ham. Hozir buni misol uchun yo'nalishlar juda ko'p. Misol uchun agar er ruxsat bermasa, blog yurilsa bo'ladi, yuzini ko'rsatmasdan. Agar er yana ko'chaga chiqish ruxsat bermasa, Instagramga misol uchun kirmaysan desa, marketplace'larda hozir juda katta imkoniyatlar. Uzumda misol uchun, mayli hozir reklama ketar, no oddiy misol uchun Urizorga borib mahsulotlarni sotib olib, bir haftada bir marta keyin uzumga chiroyli qilib joylab, o'shunaqa qilib sotib yaxshi pul topsa bo'ladi. Nimadir qattiq harakat qilish kerak. Olma pish og'zimga tush bilan o'tirib bo'lmaydi. Endi uchinchisi, men o'sha o'zim bu formula bo'yicha ketyapman, tavakkul qilish ham bilish kerak, tavakkal qilish kerak, risk qilish kerak. Siz qachon boyisiz? Qachonki riskni bo'yningizga olganingizda, qachon o'sha qo'rqayotgan, bilmaydigan joyingizga qarab yurish boshlaganingizda, zona komfortidan chiqishni o'rganish kerak odam. O'shandagina o'sish bo'ladi, o'shandagina pul topish boshlanadi. Risk har doim odamni o'stiradi. Bilmayapsizmi, qo'rqyapsizmi, yurib ko'rish kerak. Mana misol uchun, men bugun bilmasdim intervyuga kelsam nima bo'ladi. Men bilmasdim nima savol berishingizni. Bularni hozir daje siz menga intervyudan oldin aytdingiz. Kelmasangiz, savollarni bera olamansiz, yo'q dedim. Menga kamerani oldi berasiz, jivoy bo'lishi uchun dedim. Agar misol uchun men uyda o'tirib qo'rqib, yo'q, intervyuga bormayman, nima berisharkin, savol yo'q, berishmasa-chi, voy, yo'q, yo'q deganimda nima bo'lardi? O'tiraverdim. Qanchadir odam meni bilmasdi. Men ko'p narsa yutqizardim. Shu yutqizishni tushunish kerak. Uyda o'tirib, hech narsa qilmay, bilim olmay, harakat qilmay, tavakkal qilmay, qo'rquvlarim ustida ishlamay, qancha pulimni yo'qotibman deb o'ylash kerak. Qancha pul ishlasam bo'lardi emas, shuncha pulim o'tib ketyapti meni yonimdan deb o'ylash kerak. E, o'shanga risklarni risklarga qarab yurish kerak, tavakkul qilish bilish kerak, sabr qilsa inshaalloh hamma natijaga erishadi. Mana shu ma'lumotimcha 3 ta zo'r formulam desam bo'ladi. Chunki sababsiz niyatni o'zida qo'rquvlarni proработка qilib o'tirsangiz ham bo'lmaydi. Hech kim kelib aytganimda, "Men boy bo'lmaga, men bir qism senga o'zingni tikla olib oyoqqa turib ol" demaydi. Yoki bo'lmasa faqat ishlayverasiz, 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 lekin risk qilishni bilmaysiz, tavakkul qilishni bilmaysiz, oxirida sabr qilib qo'ya olmaysiz, hech qachon boy bo'lmaysiz. Ancha uchun shunaqa. Sababchilar dunyosida yashayapmiz deymiz-ku. Katta rahmat sizga vaqtingizni ayamasdan. Shunaqa manfaatli nima deydi, bilimlaringiz bilan bo'lishganingiz uchun inshaalloh mana shu ko'rayotgan yuzlab minglab ayollarga chiroyli bir kerakli gaplar bo'ldi degan umidda bo'lamiz. Inshaalloh manfaatli bo'lgan bo'lsa xursandman. Juda ham menimcha chiroyli suhbat bo'ldi. O'zim ham gaplashmasi bilan mazza qildim. Hali bu mavzularda hech ham hech qatta intervyu bermagan edim. Hech qachon o'zim ham gapirib bermagan edim. Taklif qilganingiz uchun rahmat. Ishingizga omad, proyektingiz manfaatli bo'lsin. Juda ham chiroyli ishga qo'l urgan ekansizlar. Rahmat. Rahmat.